Assalomu alaykum Aziz aka. Yaxshimisiz? Aziz aka, rostdan ham 30 sotuv yer 270 ming dollarga beraveramizmi? Uni kelishtiradigan joyi yo'qmi? Yana men so'ragan hijolat bormi? Egasi chiqsa yana gaplashamiz. Bir pul choy ustida. Chiroyli narxga beramiz. Necha pulga berilmagan bu yer aka? Sotilmagan u, sotuvga chiqazilmagan ham, lekin tanish bilishda 400 ming baho qilgan berilmagan joyimizda. Assalomu alaykum, bizani kuzatib borayotgan barcha obunachilarimizni gapimni boshida podpiska bo'lib qo'yish, komment berish va eng yaqin do'stlaringizga ushbu videoni tashlashni unutib qo'ymang degan mazmunda boshlayman. Ushbu yerimizni bochkadan uzoq bo'lmagan, bilasizlar, hozir bochkada juda ham investitsiyalar katta bo'lyapti. Yer masalasi bo'yicha, dacha masalasi bo'yicha, chunki hozir qishin yozin bo'tdi, faqat sezon bo'lib qoldi. Ushbu yerimizni bochkadan uzoq bo'lmagan Qapal mahallasida 30 sotuv bo'lib, bu yerimizda 7 sotuvdan qilib bo'lib qo'yilgan, ya'ni bu 4 ta aka uchun yoki 4 ta do'stlar uchun niyat qilganligi uchun albatta ushbu yerimizni juda ham loppa loyiq tushadi. Demoqchiman, srochniga sotiladi. Ushbu yerimizni startoviy tsenasi 1 yil oldin 400 ming dollar bo'lgan. Hozir bu yerimizga shunaqa ko'rkam narx, chiroyli narx qo'yilgan, ya'ni 270 ming dollar qo'yilgan. Bizga batafsil ma'lumot olish uchun aloqaga chiqsanglar, yana batafsil tushuntiramiz. Ulgurib qolinglar, srochniga sotilyapti. Mana ko'rib turganinglar bu parkovkasi, ya'ni o'sha mahalla bo'lsa, butun bitta mahalla bo'lsa 30 sotuvlik. Imенно mana shu mahalla uchun berilgan bu mashinani qo'yish shoxobchasi hisoblanadi. Ulgurib qolinglar. Sizlar uchun biza harakatda biza.